salom men Brian Tracyman. bugun sizlar bilan muvaffaqiyatsizlik haqida gaplashmoqchiman muvaffaqiyatli odamlarga xos xarakter xususiyatlaridan biri shundaki ular odatda o'zlarining sog'liqlariga katta e'tibor bilan qaraydilar hayotimizning qaysidir bosqichlarida muvaffaqiyatsizlikka uchrashimiz mutlaqo tabiiy muvaffaqiyatsizlikdan mutlaqo qochib qutulishning shunchaki iloji yo'q lekin muvaffaqiyatsizlik har doim ham yomon narsa sifatida ko'rilishi shart emas u ba'zida yaxshilik alomati ham bo'lishi mumkin misol uchun muvaffaqiyatsizlikka erishish ba'zida o'zingizni qiyin vaziyatlarga tashlab yangi narsalarga erishayotganingizdan dalolat bo'lishi mumkin muvaffaqiyatsizlikka duch kelar ekansiz uni muvaffaqiyatga erishish yo'lidagi qadamga aylantirishni o'rganing bugun biz muvaffaqiyatsizlikdan muvaffaqiyat tomon o'zgarish uchun kerak bo'lgan beshta bosqichni ko'rib o'tamiz buning birinchi yo'li boshqalarni aybdor qilib ko'rsatishni bas qilishdir qochib qutulishning iloji bo'lmagan muammolarga duch kelganimizda bunga o'zgalarni sababchi qilib ko'rsatishimiz hayotdagi eng katta xatolarimizdan biri sanaladi kamchilik va xatoni tan olish qiyin insonlar odatda adashganliklarini yoki aybi borligini tan olishni istamaydilar ammo muvaffaqiyatli bo'lishni istar ekansiz hayotingizdagi qarorlar o'zingizga tegishli bo'lishi va ma's'uliyatni o'z bo'yningizga olishingiz kerak hamma narsa ham sizning hayotingiz emas ammo xatoga yo'l qo'yganingizda uni tan olishni o'rganmog'ingiz lozim bu esa sizga yanada yaxshiroq odam bo'lishga va kelajakda muvaffaqiyatga erishishingizga katta yordam beradi endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas kitoblar o'z uyingizga keladi asaxiy sizning internet do'koningiz muvaffaqiyatsizlikdan muvaffaqiyat hosil qilishning ikkinchi yo'li jismoniy va ruhiy sog'lig'ingizni birinchi o'ringa qo'yishdir muvaffaqiyatli odamlarga xos eng keng tarqalgan <imitation> xarakter xususiyatlaridan biri ularning o'z sog'lig'iga diqqat qaratganligidir tanangiz jismonan holdan toygan bo'lsa orzularingiz ortidan quvishga majolingiz qolmasligi tabiiy yoki miyangiz diqqatni jamlay olmasligi mumkin jismoniy va ruhiy sog'lig'ingizni birinchi o'ringa qo'yish orqali tanangiz va miyangizni sozlashingiz va muvaffaqiyatga osonlik bilan yetishishingiz mumkin bunga erishishning bir nechta yo'llari mavjud ularning birinchisi meditatsiya meditatsiya miyangizni keraksiz xayollardan tozalashga yordam berishi mumkin har kuni 15 besh minutlik meditatsiya bilan shug'ullanish orzu maqsadlaringiz tartibini saqlashga va kelajagingizni yorqin holatda tasavvur etishga yordam berishi mumkin mashq qilish ham nihoyatda muhim jismoniy mashqlar endorfin garmonlarini ishlab chiqaradi bu esa o'z navbatida ijobiy fikrlashingizga hissa qo'shadi oddiygina piyoda sayr kabi kundalik ishlaringizni ham tartib bilan rejalashtiring sog'lig'ingizning ahamiyatini o'zingiz uchun belgilab olish shu bilan tugab qolmaydi jismoniy va aqliy mashqlardan tashqari vitaminlarga boy ovqatlarni ham to'yib tanovvul qilish talab etiladi bu ham sizni sog'lig'ingizni yaxshilashga va umringizni uzaytirishga yordam beradi muvaffaqiyatga erishishning uchinchi yo'li bu komfort zonangizdan tashqariga chiqishingizdir muvaffaqiyat sizni qidirib kelmaydi aksincha yeah, siz muvaffaqiyatni yeah, izlab borasiz muvaffaqiyat komfort zonangizdan tashqarida ekan siz ham undan tashqariga chiqishga majbursiz komfort zonangiz ichida qolarkansiz har doim ham muvaffaqiyatning komfort zonangizdan tashqarida bo'lish ehtimoli borligini unutmang o'zingizning doimiy holatingizda qolmang yanada yuqoriga intilish shart va zarur misol uchun balki siz butun umringiz davomida notiq bo'lishni orzu qilgansiz ammo sahnaga chiqqan paytingiz sizni qo'rquv va vahima qurshab oladi bu normal va tabiiy holat sanaladi siz esa ushbu qo'rquvni yengish uchun sahnaga chiqqan payt hayajonlanmaslikni o'rganishingiz uchun sahnaga chiqib qayta va qayta gapirishni mashq qilishingiz bir so'z bilan aytganda komfort zonangizdan chiqishingiz lozim muaffaqiyasizlikni muvaffaqiyatga aylantirishning 4 usuli har doim yangi narsalarni o'rganishga ochiq bo'lish va intilishdir videoni boshida muvaffaqiyatsizlikka duch kelar ekansiz uni muvaffaqiyatga erishish yo'lidagi qadamga aylantirishni o'rganing deb aytgandim har qanday muvaffaqiyatsizlikni nimanidir o'rganish uchun berilgan imkoniyat sifatida qabul qilsangiz fikrlashingizni o'zgartirgan bo'lasiz ana o'shunda qo'limdan kelmadi emas balki hozircha qo'limdan kelmadi deishni o'rganasiz har safar muvaffaqiyatsizlikka uchraganda siz o'z xatolaringizdan yangi nimanidir o'rganib olasiz maqsadingizga erishish yo'lida ushbu o'zlashtirilgan bilimlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi unutmang hayotda doim olg'a intilish lozim va tor fikrli insonlardan bo'lmasdan har doim o'rganishga ochiq bo'lsangiz maqsadlaringizga erishishingiz yanada osonlashadi eng oxirgi qadam oldingizga shunchaki maqsadlarni emas balki aqlli maqsadlarni qo'yishdir q l l i bu harflar bilan boshlanadigan so'zlarga e'tibor bering a aniq q qo'lingizdan keladigan l layoqatingiz yetadigan l lovullab turgan i imkoniyat darajangiz aniq bo'lgan maqsadingiz bo'lsin deylik siz kitob yozmoqchisiz ammo shunchaki kitob yozmoqchiman deb aytishning o'zi yetarli emas aqlli maqsad quyidagicha bo'lishi mumkin mening maqsadim keyingi 6 oylik karyeram haqidagi 200 yuz varoqlik kitob yozishdir oldiga aqlli maqsadlar qo'ygan insonlar ushbu maqsad rejalariga yetishishda ustamon bo'ladilar maqsadlaringizni shunchaki umumiy qilib tasvirlash yaramaydi aytgancha reja va maqsadlaringizni muhim ishlaringizni ortga surish sizni yo'ldan ozdirishi mumkin bunga ham ehtiyot bo'ling sizga bir savolim bor xo'sh keyingi muvaffaqiyatsizligingizni muvaffaqiyatga aylantirish uchun nima qilmoqchisiz Komment qoldiring va sizga javob berishga va'da beraman tomosha qilganingiz uchun rahmat va unutmang kelajagingizni o'zgartirmoqchi ekansiz hozir harakatga tushing ko'ngilsizliklarni qanday qilib muvaffaqiyatga aylantirish